Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Real Madrid Militao o'rniga yangi o'yinchi qidirmaydi. Madridning Real klubi xoch bog'lamini yirtib olgan va 9 oyga safdan chiqqan himoyachi Eder Militao o'rnini to'ldirish uchun yangi o'yinchi qidirmaydi. Copa nashrining ta'kidlashicha, qaymoq ranglilar rahbariyati braziliyalik futbolchining o'rnini David Alaba, Nacho va Antonio Rudiger to'ldirishga ishonmoqda. Bundan tashqari, Real Madrid bosh murabbiy Carlo Ancelotti ikkinchi jamoadan o'yinchilarni jalb etishni xabar qilingan. 25 yoshli braziliyalik Ispaniya chempionatining birinchi turdan o'rin olgan Atletico Bilbao'ga qarshi o'yinda jarohat olgan. Uchrashuvning 50 daqiqasida Eder Militao ko'zlarida yosh bilan maydonni tark etdi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qarang, mega gener, undan tashqari muskul massa, 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senay Ploshchad, Sadoviy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Krishtianu Ronaldu futbolni tushunmaydigan saudlar ustidan kuldi. An-Nasr hujumchisi Krishtianu Ronaldu Arab Chempionlar Kubogi finalda Al-Hilolga qarshi o'yinning eng yaxshi futbolchi sifatida tan olinmagani uchun jahli chiqdi. 38 yoshli portugaliyalik dubl qayd etib jamoasiga g'alaba keltirdi, ammo turnirning eng yaxshi to'pirari unvoni uchun faqatgina oltin butsani oldi xolos. Uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi sovrinini Al-Hilol yarim himoyachisi Sergey Milankovich Savich oldi. Taqdirlanish marosimida Ronaldo turnir tashkilotchilariga murojaat qilib, hal qiluvchi pallada ikkita gol urganini ishora qildi. Harry Kane Bavariyaga nima uchun kelganini aytdi. Bavariya hujumchisi Harry Kane Myunxen klubiga o'tgan sabablari haqida gapirib berdi. Men har doim o'zimni eng yuqori darajada sinab ko'rishni xohlaganman. Men Chempionlar Ligasida o'ynashni va har yili chempionlik uchun kurashishni xohlayman. Aynan shuning uchun men Bavariyaga keldim. Bu dunyoning eng katta klublaridan biri. Bu yerda orzularingni amalga oshirish imkoni bor, dedi Harry Kane. Bavariya 12 avgust kuni 30 yoshli ingliz futbolchisi bilan shartnoma imzolaganini e'lon qilgan edi. Ranieri Shomurodov o'ynamasligi kerak edi. Nihoyat o'zbekistonlik ko'plab muxlislar kutganidek O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori Eldor Shomurodov Kalyaridagi faoliyatini rasman boshladi. Claudio Ranieri shogirdlari Italiya kubogida katta qiyinchilik bilan bo'lsa-da Palermo jamoasini 2-1 hisobida yengib musobaqadan chiqarib yubordi. Asosiy vaqtda hisob ochilmadi va barcha gollar qo'shimcha taymlarda kiritildi. Eldor Shomurodov 83 daqiqada maydonga tushirildi va o'yin oxirigacha harakat qildi. Uchrashuvdan keyingi matbuot anjumanida Claudio Ranieri bellashuv haqida o'z fikr mulohazalarini bildirib o'tdi. Murakkab o'yin haqida: biz juda kuchli jamoaga qarshi ancha qiyin o'yinni o'tkazdik. Raqib o'ziga xos xususiyatlari bor jamoa edi. Uchrashuvning birinchi qismida maydondagi kurashlarda biz ustunlik qildik, lekin raqib darvozasini ishg'ol qila olmadik. Ikkinchi bo'limni Palermo yaxshi boshladi, keyinroq biz vaziyatni o'nglab oldik. Durang bo'lib turgan pallada biz g'alaba to'pini kiritdik. Jamoa birdamligi haqida: mavsumning dastlabki rasmiy uchrashuvini o'tkazdik. Men ayrim yigitlar 120 daqiqa faol o'ynay olishini kutmagan edim. Bu yerga ularning o'yini qanday o'zgar boshini sinchkovlik bilan kuzatib borishimizga to'g'ri keladi. A seriyada ba'zi xatolarga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Nikolas Viola haqida: Violaning ahvoli yaxshi, u mashg'ulotlarda qatnashdi, hammasi joyida. Men jamoani qabul qilib olganimda uning holati ko'ngildagidek emas. U o'z pozitsiyasini yaxshi his qiladigan kuchli futbolchi. Kalyari taslim bo'lmasligi haqida: jamoamiz hali eng yaxshi formasiga chiqqani yo'q, lekin Kalyari bunaqa faol o'ynaydi deb o'ylamagandim. Biz hali 100% tayyor emasmiz, biroq futbolchilar o'z vazifasini uddaladi. Yangi o'yinchilar haqida: men hamma yangi o'yinchilarning harakatlaridan mamnunman. Biz bu futbolchilar chempionat davomida yangi imkoniyatlar taqdim qila olishiga ishonib, ularni o'z safimizga qo'shib olganmiz. Gaetano Aristano va Ibrohim Sulaymana yuqori divizionda o'ynash bo'yicha tajribalar yetishmasligiga qaramay, bu uchrashuvda juda yaxshi o'ynadi. Qanot hujumchilar haqida: qanotlarda o'ynayotgan hujumchilar hujumkor xarakteristikaga ega va hujumni kuchaytirish qobiliyatiga ega bo'lish kerak. Ular qiyinchiliklarni o'z zimmasiga olishga, ba'zan xotirjam o'ynashga tayyor turishlari shartmi? Bo'lgan taqdirda ham ular taslim bo'lmasligi kerak, chunki A seriya xato va kamchiliklarni kechirmaydi. Eldor Shomurodov haqida: reja bo'yicha Eldor Shomurodov bu uchrashuvda qatnashmasligi kerak edi, lekin men Leonardo Pavelletti'ning o'yindan chiqib qolganini ko'rganimdan keyin
O'zbekistonlik legionerni maydonga tushirishga majbur bo'ldim. Shomurod o'zining optimal formasini hali 50-60% ga ham tiklab olgani yo'q. Ana shu holatda ham muxlislarga o'zini ko'rsatish imkoniga ega bo'ldi. Ta'kidlash joizki, Kalyari Italiya kubogini muvaffaqiyat bilan boshladi. Endi Sardiniyaliklar 1/16 finalda yana bir kuchli raqib, Udineziyaga qarshi to'qnash keladi. Kalyari futbolchilari A seriyadagi ishtirokini 21 avgust kuni boshlaydi. Claudio Ranieri shogirdlari chempionatning birinchi uchrashuvini Turinda Torino jamoasiga qarshi o'tkazadi.